Saodat asri qissalari 3-kitob. Qubo qishlog'idagi do'stlarini ziyorat qilishga kelgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam masjiddan chiqayotgan edilar. Shu payt bir kishi ro'parlariga kelib, "Buni amakingiz Abbos yubordi," deb bir maktub uzatdi. Haligi kishi uzoq yo'l yurib holdan toygani shundoq ko'rinib turardi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam maktubni olib, Ubay ibn Ka'bga o'qitdilar. Xatda 3000 kishilik qo'shin Makka'dan yo'lga chiqdi. Ustingizga bostirib bormoqda. Tadbirini ko'ring, deb yozilgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam darhol Madinaga qaytdilar. To'ppa-to'g'ri Sa'd ibn Robiyning uyiga kelib, u yerda xatni yana bir marta o'qitdilar. Hech kimga ovoza qilmay chora tadbir ko'rish lozim edi. Ammo xat o'qilayotganda eshik orqasida turgan xotin uni eshitib qoldi. Tez orada butun Madina aholisi makkaliklar qo'shin tortib kelayotganidan xabardor bo'lishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xubob ibn Munzirga g'anim haqida ma'lumot yig'ish va vaziyatni o'rganib kelish vazifasini topshirdilar. Xubob ko'rganlarini faqat Rasul akramga so'zlab berishi kerak edi. Makkaliklar ba'zi joylarda to'xtab, qo'shinga dam berib, yana yo'llarida davom etishardi. Istirohat qilingan joyda tuyalar so'yilib, aroqxo'rlik qilinar, qo'shiq aytib, qilichlar charxlanar edi. Qo'shin Abvo qishlog'ida to'xtaganida bir kishi ovozi boricha, "Menga quloq tuting ey Quraysh jamoasi. Agar aqlingiz bo'lsa, so'zimni yerda qoldirmaysiz," deb baqirdi. Hamma u tomonga qaradi. "Muhammadning onasi shu qishloqda vafot etgan. Uning qabrini ochib, suyaklarini qo'limizga olsak," deb atrofga bir nazar tashladi. Shaytonga o'xshab iljayib, yana so'zda davom etdi. "Agar Badr jangida bo'lganiday mag'lubiyatga uchrasak, suyaklar bizga qo'l keladi. Xotinlarimizni qaytarib ber, evaziga onangning suyaklarini olasan," deymiz. "Bu safar biz yengilmaymiz. Biz mag'lub bo'lish uchun ketayotganimiz yo'q. Biz yengilmaymiz. Qasos olishga boryapmiz. Biz mag'lub bo'lmaymiz." Har tomondan chiqayotgan ovozlardan haligi kishining dami ichiga tushib ketdi. Ammo yana kimdir uning fikrini ma'qulladi. "Bu suyaklar bahonasida talay mol dunyoni osongina qo'lga kiritish mumkin." Abu Sufyonning xotini Hind ham qabrni ochish tarafdori edi. "Bu fursatni qo'ldan boy bermaslik kerak," dedi u. Boshqa bir kishi e'tiroz bildirdi. "Qabih ishga qo'l urmoqchi bo'lyapsizlar. 50 yil avval o'lgan bir xotinni qo'yaylik. Qabrida tinch yotsin. Unda nima gunoh? Bu ish qilinsa, Xuzoza va Bakir qabilalar qarab turarmidi? Ular ham bizga qarshi xuddi shu ishni qilishsa, unda nima bo'ladi?" Bu so'z makkaliklarni xovridan tushirdi. Hind va unga ham fikr bir necha kishi qo'llarini musht qilib baqirishsa ham foydasi bo'lmadi. Payg'ambarlar sultonini dunyoga keltirgan, ammo uni to'yib bag'riga bosa olmay ajali yetgan Omina bu munozaralardan xabarsiz sokin yotar edi. Shavvol oyining 5-siga to'g'ri kelgan payshanba kuni tong payti qo'shin Madina ufqlarida ko'rindi. Uhud tog'i etaklarida qarorgoh qurildi. O'shanda milodiy hisobga ko'ra mart oyining 22 kuni edi. Josuslikka yuborilgan Xubob ibn Munzir qaytib keldi. Vaziyatni Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga tushuntirdi. Otlar, tuyalar
zirhli askarlar, ularning soni, jangga tashviq etuvchi xotinlar ham kelgani, xullas ko'rgan narsalarni birma-bir aytib berdi. Bu haqida hech kimga og'iz ochma ey Xubob. Bosh ustiga yo Rasululloh, hech kimga aytmayman. O'sha kecha Rasul akramning uylari atrofida tonggacha navbatchilar turishdi. Ular faqat Alloh rizosi uchun uning elchisini asrashni o'zlarining eng muqaddas vazifalari deb bilgan kishilar edi. Oralarida Sa'd ibn Muoz, Usayd ibn Huzayr va Sa'd ibn Uboda kabi qabila raislari ham bor edi. Oldinda Uhud jangi boshlanish arafasida edi. Aziz tinglovchilar, Saodat asri qissalar kitobining audio talqini sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Badiiy go'zal tarzda yozilgan ushbu asardan boshqalarni ham voqif bo'lishini istasangiz, yoqda, ya'ni like tugmasini bosishni unutmang. Kanal haqida boshqalarga ham xabar bering. Savobi sizga ham tegsin. YouTube'dan Baxtiyor Mo'minov deb izlang va yana foydali bo'lgan boshqa audio kitoblarni va motivatsion videoroliklarni tomosha qiling.